Chaqir. Bo'ldi, chaqiraman, yur. Behruz, sen akasi bilan gaplashasan faqat. Ya men gaplashib o'tirmayman. Borgandan bir ikki qoqaman. To'yimiz kuni uyg'onadi. Kuching yetadimi o'zi? Anaqa мусор bolalarni bittada og'anataman men. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Qizim, yaxshi ko'rgan qizimni akasi qarshilik qilyapti to'yimizga. Ya unda so'rab olish kerak borib. Ha, men gapimga javob beradigan bo'laman. Uraman, yiqitaman unaqa bola. O'zi qaysi mahallada turar ekan? Peshvoz 15 16. Пешеход bor ekanmi? Nargiz akasimi? Ha, Nargiz. Men bo'laman akasi. Ikki qulflan qoldi. O'zi qulflandi. Qayta ochinchi. Wow, zo'r ekan a? Nima qilmoqchi eding? Bir ikkita qo'yib uxlatmoqchimiding? Pechkasi ham yonadi, suqqa tepdim. Mashinani quraman, badaning qizib ketadi. Wow. Behruz, qutqar! Hozir o'zi charchadi. Bekor orqaga o'tiribman, orqa ekan, maza qilaveryapti aka. Konditsionerni yoqib qo'yaman, muzdek kalta yeysan.